Mr. Frost, men siz yoningizga kelganimdan maqsad shuki, men sizni qurollaringizdan sota olmoqchiman. Lekin faqat oddiy pul bilan emas, men sizga boshqa hamkorlik sifatida keldim. Nima deysiz? Bizlarni gruppirovkaga avtomat bilan qoplab bera olasizmi broniyalaringiz bilan? Hop, bundan menga nima foyda? Sizga foyda shuki, biz sizni zavod va rayonlaringizni xavfsizligini qoplaymiz va undan tashqari men sizga Bitcoin bo'yicha ham sizga katta podдержка qilaman. Kelishamizmi? Bo'ldi, men roziman. Boss, hamma tayyor. O, молодец. Diqqat bolalar, hamma yaxshilab eshitsin. Bugun soat kechki 12 da dushman rayoniga o'tamiz va rayonni tegi yo'q qilib olamiz. Tushunarlimi?